Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Hamma yaxshimi? Bugun ustoz akamiz qo'shni qishloqqa keldik. Vizovga. Bugun endi qani o'zlaridan so'rayman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari, hurmatsizlar. Sonlaringiz yaxshimi? Hamza. Qo'shni qishloqqa keldik. Buzilgan ekan deb ko'ryapmiz, pishirib. Hamma nima qilgan ko'ryapmiz. Hozir aniqlaymiz. Hammasi kontrollar qadrlayapti. Shogird. Aslan menga sen o'zingda olib turibsanmi, meni olib turibsanmi tushunmayman. Ha? Yana buning ham anonsi telefonda osmonda, bunisi bu yoqda tushib qolmasin yana. Endi unday tushmaydi. Sencha rejissyorda bir. Shuni oda 6 8 ta bolt iç. Bu da oldidan işte oltda. Meyveçeler. Buni ko'p olish kadrga olib ketaman, sinmay qolaman keyin. Yo'q. Nima qilamiz? Astagina hamma narsani tanishtirib, aytgan. Sencha rejissyorda bir, montaj qilishni o'rgangan iltimos. Men kadr to'xtatib, keyin yana orqasiga kadr qo'shishni o'rgangan. Bittasi bizlar yotib chiqaman, bizlardan yotib chiqmaydi, bizlardan. Mening saytingdan nima chiqishini. Bomba chiqadi bizlardan, rosa bular. Ustoz akamiz portadamiz. Seriyozmi-da, shogird. Kadrga qaysi programma bilan o'qiladi? Kadrga qo'shish. Kadr qo'shish. O'zim programmasini yukladimku. Yuklaganmisan, shunday montaj qil. Az ko'plik ketadi-da endi ekranga. Och, anaqa kestirma o'lcha. Shular o'rta kadrchalar qo'yib berish kerak. Bizlarda hozir kecha kelgandik. Kechaki bir tekshirgan bizlar testerimiz, apparatimiz qolib ketgan ekandagi. Shu kontrollarga kelib to'xtavdik bizlar. Unda hozir testerni olib keldik. Kontrollarni ochib, tranzistorlar tekshirib ko'ramiz. Qaysi tranzistor qaysi kelgan, qaysi kelmaganini bilamiz-da endi. Shunga qarab keyin aybini topamiz. Bo'ldi, yuqoridalar hech katta bo'lmay. Mayli. Hurmatli YouTube kuzatuvchilari, nasib bo'lsa o'zimiz yana sizlarga qolganini ko'rsatamiz.